Bakir boshimizning mana 2008-yil yanvar oyida chiqqan qarorlari asosida mana ichki turizm rivojlantirish bo'yicha mana yoshlar ittifoqining o'zining asosiy rollari bor. Mana biz mana 6 oy davomida mana yoshlar ittifoqi tashabbusi bilan 15 ming, 20 ming yaqin yoshlarni ichki turizm bo'yicha ichki turizmga sayohat uyushtirdik. Mana biz ichki turizm bo'yicha mana Navoiy viloyatining ekoturizm oladigan bo'lsak, mana Navoiy viloyat Nurota tumanini Aydar ko'l bo'yida, Nurota chashmasida, Navoiy viloyatining Navoiy tumanidagi Sarmish soy darasida, Xatirish tumanining Sangijuman darasida mana shunaqa ekoturizm sayyohlik maskanlari joylashgan. Mana shu sayyohlik maskanlarida biz yoshlarni ichki turizmga qiziqtirib, ularni har nimalarini sayohatlarni tashkil qilib yuribmiz. Nima ishlar amalga oshirildi? Biz ko'plab ishlar amalga oshirib kelamiz. Mana yoshlar ittifoqining tashabbusi bilan shaxsan yoshlar ittifoqi Navoiy viloyatining kengashining tashabbusi bilan biz mana hozirgi kunga qadar mana buni takrorlayman 20 mingga yaqin yoshlarni biz ichki turizm sayohat qildik. Bu ichki turizm degan faqat Navoiy viloyati emas, bo'lib emas, Samarqand, Buxoro, Shahrisabz, Xiva viloyatlariga sayohat uyushtirdik yoshlarimiz bilan. Farzandlarimiz, yoshlarimizni. O'z oldiga qo'yilgan maqsad nimadan iborat? Maqsad nima? Yoshlarimizni shu vatanparvarlik ruhi tarbiyalash, yoshlarimizni shu dunyoqarashni o'zgartirish, shu yoshlarimiz shu boshqa viloyatlarga borib o'zini tarixiy obidalarni ko'rish va ota bobolarimizni qurgan madaniy meroslarini tarixiy obidalarni o'z ko'zi bilan ko'rishi asosan maqsadimiz shu yoshlarni o'zlarini vatanparvarlik ruhida tarbiyalash. Juda yaxshi, mana bir savol bersam agar Mansur aka, avvalambor ko'rsatuvimizni ham mehmonisiz, ham mezbonisiz bugun. Mana bugun shu ko'rsatuvi ilk soni, mana bir sayyor formatda o'tkazyapmiz. O'ziga yarasha mana kostyum-shimlasiz, galstuklasiz, oq ko'ynaklasiz, mana kepkalarda chiroyli bir yaxshi olov atrofida o'tiribmiz. Bu ham bir sizlarning mehmon do'stligingizlar, bu ham xuddi haligi nima deydi? Hasan aka, Husan aka, infaktor ijodkorlar kelinglar. Navoiyni mana shunaqa joylari bordi, Nurotaga bordik. Bugun mana Aydarko'l sohillarida bo'ldik. Bizaga ko'rsatgan taklifingizga binoan ertaga mana yana boshqa qator Navoiyni o'ziga bir jalb qiladigan tarixiy juda chiroyli joylarni guvohi bo'lishga imkoniyat paydo qilyapsizlar. Bundan menimcha tegidagi maqsad o'sha hozir aytib o'tgan ichki turizmni rivojlantirish. Chunki har bir inson ko'rgandan keyin men shu joyga bordim, juda zo'r joylar bor ekan deydigan narsalar bor. Lekin shu bilan bir qatorda Toshkentdan shunday poyezdga o'tirdingiz, Navoiyga keldingiz, Navoiydan vokzaldan yoki nimadan turistlarni qator mana sizga tavsiya qiladimiz degan bir mashhur joylarimiz bor deydigan o'ziga yarasha boshqa bir tashkiliy ishlarni talab qiladigan momentlarni ko'rdik. Ya'ni sizning sohangiz, sizning yo'nalishingiz ayniqsa tadbirkorlik, yoshlarning tadbirkorligi, turizm va bandlik bilan bog'liq bo'lganligi uchun qolaversa Navoiy viloyatini mana 900 ming aholisini bir 60% yoshlar dedingiz. Bu bir-biri bilan juda chambarchas bog'liq, sababi bu potensialni yoshlar bilan birga ko'tarish mumkin, to'g'rimi? Bu sohada sizni o'zingizni bir qarashlaringiz, fikrlaringiz, yaxshi tomonini ham bilasiz. O'ziga yarasha balki muammolarini ham bilasiz. Shu bir fikrlaringiz bilan bo'lishsangiz. Nima qadamlar qilinishi kerak? Nimalar bor va nimalar qilsa yana yaxshi bo'ladi? Mana avvalambor ichki turizm bo'yicha gapiradigan bo'lsak, mana bizning viloyatimiz masalan ekoturizm rivojlantirsa bo'ladi. O'zimizni mana hozir bizning tashabbusimiz bilan mana Navoiy viloyatini kengashini, ittifoqni kengashini tashabbusi bilan mana infaktorni sizlarga masalan taklif qildik. Sababi mana shu turizm, ichki turizm, ekoturizmni ko'rsatish. Sababi mana Navoiy viloyatida haqiqatan potensial katta turizm bo'yicha, ichki turizm bo'yicha. Bir telekanalda ko'rib qoldim, bir mashhur jurnalist tanqid qildi, haqiqatan odamlar pul topsa Dubayga bordam oladi, klip oladi. Lekin mana O'zbekiston haqiqiy vatanparvar yoshlari Rossiyadan kelib O'zbekiston klip oladi. Bu tarixiy obidan reklama qilyapti. Mana haqiqatan biz ham shuni xohlaymiz, masalan, Navoiy viloyatida haqiqatan ekoturizm rivojlantirish maqsadimiz mana ekoturizm potensial katta haqiqatan. Lekin mana hozir rejalashtirganmiz ichki turizm bo'yicha haqiqatan servisni yaxshilashimiz kerak. Qanaqa rivojlantirish kerak nima deb o'ylaysiz? Ichki turizm servisini rivojlantirishimiz uchun birinchi avvalambor reklamani kuchaytirishimiz kerak. Reklamani. Haqiqatan mana ommaviy axborot vositalarida, umuman masalan gazetalarda, masalan Navoiyni umuman ichki turizm bo'yicha, ekoturizm bo'yicha umuman hozirgacha kamdan-kam ko'rsatuvlar bor. Ekoturizm bo'yicha. Mana shuni masalan o'sha reklamalarda turizm servisini rivojlantirish, servis qilish uchun nima qilish kerak? Avvalambor o'sha kommunikatsiyasini qilishimiz kerak. Mana masalan hozir biz Qizilqum sahrosini o'rtasiga o'tiramiz. Mana qarang, mana svet yorug'ligi bor.
Mana shunaqa masalan dam olish zonalarini masalan ekoturizmlarni ko'paytirishimiz kerak. Masalan, mana investor olib kirib, chet el investorlarni jalb qilib, mana shu yerlarga qanaqadir dam olish zonalarini ko'paytirishimiz kerak. Mana ekoturizm degan so'zni bir necha marta ishlatdingiz. Mana oddiy xalq ekoturizm, ekoturizm deydi, nima degani o'zi bu? Ekoturizm. Ekoturizm ekologiya. Ya'ni ekologiya mana masalan tabiat qo'ynida dam olish. Masalan yoshlarimiz masalan kelib, haqiqatan masalan bitta Navoiyda emas, mana Toshkent viloyatining masalan bu sonli G'azal kent tumanlarida masalan ekoturizm rivojlangan. Navoiyda ekoturizmni hali rivojlantirish dolzarb mavzu turibdi. Haqiqatan masalan Toshkent viloyatida rivojlangan, agar taqqoslaydigan bo'lsak, masalan Toshkent viloyati bilan Navoiy viloyatining turizmini haqiqatan Toshkent viloyatida ichki turizm rivojlangan, lekin Navoiy viloyatida hali rivojlanish arafasida. Zo'r mavzuni ko'tardingiz, rivojlantirish kerak. U rivojlantirishni qaysi ko'rinishda amalga oshirishimiz kerak? Kimni jalb qilishimiz kerak? Yo deylik, unga mablag' muammo bormi yo nimada muammo? Men o'ylashimcha, birinchi ommaviy axborot vositalarida yoritish kerak. Bu bir. Chet el investorlarni jalb etish kerak. Mana masalan, hozir o'sha mana oddiy o'z aytib o'tdingiz yuqorida, haqiqatan mana Qizilqum sahrosi o'tiramiz. Mana shu yerga qani chet el investorlarni jalb etib, mana shu yerga o'sha Dubayni ham oladigan bo'lsak, haqiqatan Dubay ham cho'l yurtida joylashgan. Dubay ham qanday yaralgan? O'sha Dubay sahroy kabir bahrondan joylashgan, qumdan yaralgan davlat misol. Ana haqiqatan masalan bizda ham masalan shunaqa hududlar bor shu. Chet el investorlarni jalb etib, masalan shu ekoturizmni rivojlantirish, tabiat biz masalan mana hozir chiqsangiz, masalan aytar ko'lim buyda tabiat qo'yinda masalan har xil manzaralar daraxtlar emas. Umuman qizil kitob kiritilgan manzara daraxtlar turibdi. Umuman masalan buni hozir Navoiy yoshlari umuman Navoiy viloyatining yoshlarini, umuman O'zbekiston yoshlarini hali ko'p tasavvur ega emas masalan Haydar ko'lini masalan turizm bo'yicha. To'g'ri gapirdingiz. Jalb qilishimiz kerak. Jalb qilish yo'lida nimalardir qilindimi yo endi qilinadi? Yo'q, mana qilinyapti masalan. Mana hozir bizni Yoshlar ittifoqi Navoiy kengashi tomonidan haqiqatan masalan biz tomonidan mana 1 yil davomida ommaviy axborot vositalari yoritilyapti. Targ'ibot tashviqot ishlari ketilyapti. Mana shu yerda bitta qo'shimcha qilamanda Mansur aka. Bitta narsa bor-da, mana biz biznesdan chiqqan odammiz, biz jurnalist ham emasmiz, lekin biznesda shu narsa borki, endi mana men bilishimcha adashmasam, siz ham bir hayot tajribangizda tadbirkorlik qilgansiz, bilasizki, bir manfaat ko'rilsa, ya'ni tadbirkor shu yerda bir ehtiyoj borligini ko'rsa, birov aytmasa ham nima qiladi, keladi, pul tikadi. Mana Dubayni esladik, men bilasizmi nimaga o'xshatdim? Dubay nimani hisobidan qildi? Dubay nefti bor edi. Neftdan topadigan daromadni bular bildiki, bir kun kelib nefti tagi tugagandan keyin bu pul kelish tugaydi. Bu keladigan pulni nimaga uramiz? Kelinglar biza mana shu Sahroy Kabir degan joyda yaxshi faqat ularda haligi dengizga imkoniyati bor. Shundan keladigan daromadni maksimal darajada infrastrukturaga tikaylik. Aeroportlar qurilishiga, bir turistik eng dunyodagi eng nomer 1 haligi birinchi bo'lgan narsalarga tikaylikki, insonlar kelib ko'rgisi kelsin. Biz bilamizki, Navoiy viloyati O'zbekiston Respublikasida eng oldi viloyatlardan biri. Ya'ni potensial sanoat nimasi nuqtai nazardan, daromad topish nuqtai nazardan boshqa viloyatlardan eng oldi viloyat. Uni daromadini shu narsaga yo'naltirib, mana Dubayni esladi. Shunga o'xshagan narsa qilsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Umuman turizm orqali masalan yoshlarni bandligini ta'minlaymiz. Avvalambor turizm orqali katta daromad olish nimamiz, potensialimiz bor. Misol men oladigan bo'lsam, masalan Izrail davlatini, masalan Izrail davlatini 5% yalpi ichki mahsulotini turizm tashkil etib turibdi. A bizni masalan O'zbekistonda endi raqamlarga masalan aytib turayman. Lozim topgan 1% turizmdan. Bu juda ham kam ko'rsatkich. Lekin potensial kuchli. Potensial kuchli. Ну, mana endi sekin-sekin mana hurmatli yurtboshimiz mana 1 yil davomida turizmga qancha e'tibor beryaptilar. Juda ham katta e'tibor beryaptilar. Masalan, mana bosh vazir o'rinbosari lavozim joriy etildi, hukumatda tashkil etildi. Bir shaharni yoki mamlakatni brendi bo'ladi. Siz mana targ'ibot ishlariga ahamiyat berishimiz kerak deyapsiz. Navoiyni bugungi kunda brendi ustida ish olib borildimi yo hali qo'l tegmadi? Hali qo'l tegan yo'q bu narsaga. Bu borada qanaqa ekspertlarni jalb qilib yoki o'zingizlarning ichki kuchingizlar bilan nima ishlarni qilsa to'g'ri bo'ladi degan fikrlaringiz bor? Brend yaratish niyatimiz bor. May oyida men o'zim shaxsan Turkiya davlatiga xizmat safari bilan bor keldim. Shu haqiqatan Turkiyadan turizm juda ham rivojlangan. Istanbul shahriga bo'ldim, masalan, bir hafta davomida haqiqatan o'sha har bir o'zini, shahrini o'zini brendi bor ekan. Haqiqatan masalan borganda o'sha Istanbulni har bir shahar nima, har bir o'zini tarixiy obidasini brendini yaratilgan.
har bir o'zining tarixi, masalan, Sofiya majmuasini, yo'q masalan, o'sha Usmoniy imperiyasining kompleksini o'zining har bir nimasini brend yaratilgan. Shunaqa. Istanbulda. Haqiqatan biz ham turizm bo'yicha brend yaratish niyatdamiz. Haqiqatan masalan, umuman Navoiyda Nurota tumanida, Xatirish tumanida, Nabog'or tumanida o'sha o'zlarining brendini yaratish niyatimiz bor. Farzandlarimiz, yoshlarimiz ko'p savollarga javob qidiryapti. Qanday qilsam pul topaman? Qanday qilsam chet elga borishi, yoki deylik Moskvaga borishi, yoki Rossiyaga borishi ishlash o'ylamaydi, otammi, onammi, o'kukalarmi oldida pul topishi, bola-chaqam oldi bo'ladi degan fikr. Bolaning orqasida nima yotibdi? Bilim yotibdimi yo yana boshqa fikrlar bormi? Yo'qsin bilim. Chunki nimadir qilishi orqasida eng asosiy bilim borasida, shu biznesni boshqaruv borasida, marketing borasida, management borasida qanaqadir o'quv kurslari bormi endi qilish rejalarda turibdi. Mana o'quv kurslari o'quv kurslar biznes o'quv kurslari bor, lekin men bu o'quv kurslarini nima deydi, boshqacha shaklda o'tkazish tarafdoriman, sababi nima deyman, mana bizda hozir dunyoning talabi menejment, marketing. Yoshlarga hali bizning yoshlarimizga marketing bozori yo'q, marketing nimasi fani kiritilmagan. Bor, lekin chuqur hali yoshlarimiz marketing nimasiga tushunmaydi hali. Mana masalan oddiy bir yoshni oladigan bo'lsak, mana bir yosh tadbirkor qilmoqchi bo'lsa, keladi, birinchi man deydi, menga kredit bering deydi. Ha, xo'sh, kredit nima qilmoqchisan deymiz. Menga deydi, shunaqa narsa. Avvalo yo'q bir gap bo'ladi. Yo'q, nima ishlab chiqarmoqchisan, mana shunaqa. O'sha ishlab chiqarish texnologiyasini ko'rdingmi? Yo'q hali. Nechi pul kerak desangiz, menga 100 million pul kerak. Ha, lekin bizning yoshlarimiz hali o'sha bozorni o'rganib ko'rmagan. Chunki marketing bozorni o'rganish. Bizning yoshlarimiz o'sha bozorni o'rganib, hali o'sha nima deydi, ularni bilimini birinchi shakllantirishimiz kerak. O'sha tadbirkorlikka. Endi qarang, bilim deyapsiz. Men bilishimcha Navoiyda 2 ta ta'lim dargohi bor. Ha, Navoiyda konchilik instituti, konchilik hamda pedagogika. Lekin turizm bo'yicha, marketing bo'yicha fakultet ham yo'q, boshqa ham yo'q. Bu borada yoshlar uchun mas'ul shaxs sifatida davlat dasturigami yoki deylik viloyat bosqichidami tashabbus sifatida olib chiqsa o'rinlimikin? Chunki baribir servis farzandlarimiz soha bo'yicha o'qiydi, boshqa joyda ishlaydi. Lekin deylik biznes potensiali, turizm potensiali sifatida balkim kelajakda shu narsani tadbiq qilsa o'rinli bo'larmikin? Nima deb aytasiz? Men bu savolga qo'shilmayman. Sababi bu narsa masalan potensial bo'lgan bilan yoshlarimizga mana Buxoroda bor turizm fakulteti. Shu yerda bor o'qishadi. Bir qadam. Yaqin Samarqandda bor. Toshkent bor. Buni ochgan bilan masalan Navoiy davlat konchilik instituti masalan marketing fakultetini yo pedagogika turizm yo'nalishi bo'yicha fakultet ochilsa, u o'zini nimasini oqlamaydi. Sababi u Buxoroda bor, Samarqandda bor, uni rentabelni. Qarang, mana bu o'zi biznes fikrlash, bu o'ziga yarasha juda yaxshi fikrlash. Endi bitta savolda mana aytaylik 500 mingga yaqin yoshlar bor deymiz. Mana sizni demangiz bandlik, yoshlarni bandligi, tadbirkorlik, bu hammasi bandmi yo o'ziga yarasha muammolar bormi? Endi ma'lumcha mana yoshlarning bandligini ta'minlash bu hozirgi dolzarb mavzulardan biri. Punktnalimiz sababi bizning yoshlarimiz hozir hammasi masalan viloyatimizda 560 ming yoshlarni oladigan bo'lsak, 950 ming aholidan 560 ming yoshlarni tashkil etsa, lekin shuni teng yarmi oladigan bo'lsak, ishsiz desak ham bo'ladi. Sababi masalan bizning yoshlarimiz 18 yoshdan tepasi bir 250 ming 300 ming ta deydik. O'shani yarmi ishsiz, to'g'rimi? Mana masalan ishsiz. Ular ishlik ta'minlash bo'yicha masalan mana endi bir oddiy misollar bilan gapiraman. Mana kundagi yoshlarimiz keladi. Ish so'rab. Ish so'rab keladi. Men masalan kollej tugatganman, kompyuter kollej tugatganman, arxitektura qurilish kollej tugatganman. Misolda hokazo hokazo. Lekin xo'sh mutaxassisligim nima? Masalan, men mutaxassisligim payvandchi. Men mutaxassisligim nima? Mutaxassisligim haydovchiligi shunaqa shunaqa. Lekin shuni suhbatga jo'natamiz, suhbatdan o'ta olmaydi. Hozir o'sha nima deydi, yoshlarimizni sababi nima o'ta olmasdi? Sababi yoshlarimiz hali o'sha ishga borib ishlash, o'sha mutaxassislik uchun tayyor emas. Ishsizlik nimadan kelib chiqadi? O'sha birinchi avvalambor o'quv yurtini, ummat o'rta kollejni, institutni o'tgandan keyin agar yaxshi o'qisa, mana fikrim. O'qisa, yaxshi mutaxassis bo'lsa, ish tayyor. Balki o'sha o'qishlar hali hayotiy tajriba bilimlarni bermayotgandir bugungi kunda. O'zi yashab yo bormi? Yo'q, biz endi yo, masalan, men shaxsan Navoiy davlat konchilik institutida o'zim mutaxassislik tayyorlaydi hammasi. Demak, ko'proq o'sha konchilik sohasiga tayyor. Konchilik sohasi, o'zim konchilik sohasida vakansiya yetarlimi yo to'lib bo'lganmi? Yo, vakansiya bor, mana nasib qilsa, xudo xolasi mana prezidentimizning
prezidentimiz tomonidan 2008-2021 yillarda gidrometeorolog zavodining 5-chi qurilish nima kompleks quriladi. Hop, necha mingta? 300 mingta ish o'rni yaratiladi viloyatda. Ha, shu patriotizm katta. Hammasi faqat shu sohadan oladi yoshlarimizni. O'zbekistondagi boshqa kompaniyalar Navoiyga kelishga stimul berish, qiziqtirish ham ichki biznes ham tashqi biznes investorlarni jalb qilish bo'yicha nima ishlar qilyapti? Chunki teparodagi nimalarga sharoit yaratsa, o'zi keladi, o'zi biznesini muvaffaqiyat uchun o'zi xodimlarni qildiradi. Bu borada juda ko'plab ishlar amalga oshirilyapti. Mana yaqinda may oyida 11-12 may kunlari Navoiy viloyatida biznes forum bo'ldi. 70ga yaqin davlat kompaniya rahbarlari, kompaniya rahbarlari ishtirok etdi shu biznes forumda. Haqiqatan biz Navoiy viloyatida o'sha nima deydi, Mendeleyev jadvalining masalan 70%dagi o'sha nima deydi, elementlar mavjud. Bizning viloyatimiz sanoatlashgan hudud. Bizning masalan o'sha umuman qaysi hududga borishdan qat'iy nazar, hamma hududda o'sha tuprog'imiz oltin zar. Shu uchun ham hozir bizning investorlarimiz haqiqatan Navoiy viloyatiga qiziqish juda ham katta. Hozir shular uyicha masalan bu birdan bo'ladigan emas, haqiqatan hozir переговорlar olib borilyapti. Bu narsa bo'yicha investitsiya olib kirish bo'yicha shartnomalar imzolanyapti. Masalan, mana kecha yaqinda masalan mana bizning viloyat hokimi o'rinbosari va delegatsiya ishtirokida Ukraina davlatiga borib, mana o'zim Navoiy viloyatini sanoatini, nima istiqbolini ko'rsatib prezentatsiya qilib kelishdi. Haqiqatan qiziqish katta Navoiy viloyatiga. Mana Navoiy viloyati masalan Navoiy erkin iqtisod zonasiga haqiqatan mana 16 zavod bo'lgan bo'lsa, hozirgacha mana hozirda shu 1-2 yilning ichiga 8 zavod qurilish uje rejalashtirilgan. Hozir 3 ta 4 ta ishga tushdi zavodlar. Nimalar zavodlar ishga tushdi? Nima bo'lindi amalga oshirilgan ishlarda? Amalga oshirilgan ishlar mana haqiqatan mana bitta katta zavod Aqva profil zavodi ishga tushdi. Mana shunga 200 ta ishchi o'rin yaratildi va yoshlar ish bilan ta'minlandi shunda. Bitta zavodda ochilishida. Bitta ochilishida. 200. Ha, 200 ta. Tasavvur qiling, siz agar erkin zonada har bitta zavoddan masalan shuna 200 ta, 100 tadan ish o'rinsa, o'sha ishsizlik kamayadi. Bitta kompaniya kirish evaziga 200 ta olsa, kamida 100 tasi kelsa, 20 ming ta ishchini shunga o'xshagan stimul ko'rinishida qilsa bo'ladi. Bu ichki bozorda o'z o'rniga ega bo'lgan kompaniyalarning kirishi evaziga. Kirishi. Tashqi bozorda bor potensial, ichki bozorda bor potensial. Bizga o'xshagan tadbirkorlar yo Toshkentda yoki deylik boshqa viloyatdagi tadbirkorlar Navoiyga kelsam baraka topamanmi degan savolga qanday javob topish kerak? Kimga uchrash kerak? Navoiy viloyatining potensiali to'g'risida haqiqatan mana yurtboshimiz tomonlaridan bizga ko'plab davlatlar biriktirib berilgan. Har bir hozir davlatlar bilan muzokaralar olib borilyapti. Haqiqatan o'sha Navoiy viloyatining potensialini har bir davlatga borib, mana yaqinda bizning viloyat hokimi o'rinbosari boshchilik delegatsiya mana Birlashgan Arab Amirliklariga borib prezentatsiya qilib kelish Navoiy viloyatining potensiali to'g'risida mana Ukrainada bo'ldi, mana yaqin kelajakda mana xudo xolasa yana chet davlatlarga safarlar uyushtirish rejalashtirilgan. Shu Navoiy viloyatining potensialini prezentatsiya qilib berish. Haqiqatan Navoiy viloyatining potensiali juda kuchli. Bugun sizni tayyor imkoningiz bor, Toshkent shahridagi tadbirkorlarga o'z Navoiyning potensiali haqida murojaatingizni etish. Baraka topkirlar, Navoiyga kelinglar. Mana bu sohada pul ishlashinglar mumkin degan qanaqa fikrlarni sodda qilib aytgan. Mana oddiy sodda qilib aytadigan bo'lsa, Navoiy viloyatini masalan oddiy soliq imtiyozlaridan, soliq imtiyozlari belgilangan masalan Navoiy ekin zonasida juda ham imtiyozlar katta. Ha, hozir qiziqish katta bildirilyapti. Umuman masalan Toshkentdan ham, boshqa viloyatlardan ham, masalan chet davlatlardan ham qiziqish katta ketyapti. Faqat muzokaralar olib borilyapti, lekin bu narsa degani hozir aytildi, erta bo'ladi degan emas. Bularni har birtasini o'zini jarayoni bosqichma-bosqich bo'lyapti. Bu narsa bo'yicha katta ishlar olib borilyapti hozir. Qadam уже mana qadam bosildi. Mana oddiy zinna poyaga masalan birinchi qavatdan ikkinchi qavatga qo'yish uchun masalan birinchi qadam qo'yildi o'zi.